Assalomu alaykum. Hurmatli baliqchilar, gruppa ahli, mana xudo xohlasa shaharimiz baliqchilariga, ribaklariga, ovchilariga joy tayyorlayapmiz. Xudo xohlasa ish qizg'in, ish avjida. Xudo xohlasa mart oyiga ochilamiz. Ochilib qoladi inshaalloh. Joyimiz tayyorgarlik ishlari ketyapti. Konteyner qo'ydik. Konteyner tayyorlayapmiz, площадка ni tayyorlayapmiz. Mashinga xudo xohlasa стоянка, автостоянка ga. Ish qizg'in. Bugun daraxtlar ekdik mana. Qo'limizni aylantirib 200 ta павлония daraxti ekib chiqdik soya uchun. Xudo xohlasa oldiga ham yana bir 100 ta ekamiz. Стоянка tomoniga soya qilish uchun. Joyimiz tayyorgarlik, mana уборка ishlari ketyapti. Xudo xohlasa mart oylariga boshlariga ochib qolamiz. Joyimiz katta, zo'r, ajoyib. Manzara dahshat. Xudo xohlasa ochilib qoladi.